Assalomu alaykum akalar, ukalar, hurmatli YouTube tomoshabinlari, chorva ishqibozlari. Bugungi video syomkamiz Farg'ona viloyati Rishton tumani Rishton chorva bozoridan bo'ladi do'stlar. Hafta kuniga yakshanba, 2026-yil 24-may do'stlar. Do'stlar, video syomkamizda kamchiliklar, xatolar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Bunday bo'lsa biz video syomkalarimizni boshlaymiz do'stlar. Sizlardan so'rab qoladigan narsamiz videodan like, kanalga obuna qo'ysangiz juda xursand bo'lamiz do'stlar. Do'stlar, biz 800 ta bo'ldik. Xudo xolasa hammaga rahmat obuna bo'lganlarga. Xudo xolasa 100 mingtaga olib chiqamiz do'stlar. Sizlardan поддержка, videodan like, kanalga obuna qo'ysangiz biz manfaatli videolar ishlab chiqarishda davom etamiz. Mana qadrdonlar, egizak shimolimiz. Bittasi Novoz, bittasi Xonajin ekan. 35 million deyishyapti. 30 million qilishyapti, berishmayapti hozir. Savdoyimiz ketyapti hozir. Rishton tumani Rishton chorva bozoridamiz do'stlar. Biz video syomkalarimizni boshlaymiz. Layklarni bosib qo'llab-quvvatlab turaverasizlar do'stlar. Bittasi Xonajin, bittasi Novoz ekan. Savdoyimiz ketyapti do'stlar. Keyingi siyirimiz. 23ga sotishingiz mumkin. Rozimisiz? Aka, xafa bo'laman. Baraka bo'lsin. Xafa bo'laman. Xafa bo'laman. Qo'yaman, Xafa kerak bo'lsa bo'laman. 24 ga Aka, sotaman. men ham siz uchun olyapman. Jon Mol aka, tushgan men yo'q. sizga baland Shundan. 22 Ha, jon Siz, aka. siz meni eshiting, meni sotuvni bilib turibsiz. Hozir kami 200 berasiz. Bolasi Xonajin. Shuning uchun. 21 million 700 ming deyishyapti. Aka, Hojibomni gapini oladi. Men shundan narsa qilyapman. Men ham eslayapman. Agar bir marta yoqsa, Yo'q, ketib ishimizga. aka, to'g'ri gap bo'ldi. Haligi Bo'ldi, gap bo'ldi. baraka bo'lsin. Baraka. Bo'ldi. Aka, 200 ming aka. Yo'q, aka, yo'q. 200 so'mga tiralmay, yengil baraka bering, boshqa Shu gap bola sig'maydi. sizdan ko'p foyda Bir soat gapirish keragi yo'q aka. Buni ham xarakterni olib o'tkazaman. Yo'q. Baraka bo'ldi do'stlar, 21 million 800 mingga baho bo'ldi. Savdoyimiz ketyapti. Meni qo'shnim ekan bo'lardi. Yo'q, men aytganimni qiling, uka. Men aytganimni qiling deb. Oldingmi? Ay. Bor baraka. 34 millionga baho bo'ldi do'stlar mana. Mana shu molimiz. Bolasi mana. Nima bo'ladimi? Qancha bo'ldi aka? 13. 13,5. 13,5 millionga baho bo'ldi xonajinimiz. Barakasini beraversin. Necha pul bo'ldi uka? Qancha bo'ldi? 14.3. 14,3 zo'r. Novosimiz 14 million 300 ming. Yana bola qancha bo'ldi? 38 million. Bolasini uvvos do'stlar, 38 millionga. Enasi 5 oylik bo'g'oz do'stlar. Barakasini beraversin. Zo'r. Qancha bo'ldi do'stim? 15. 15 millionga xonajinimiz mana. Zakon. Bola qancha bo'libdi do'stim? Qancha? 27 zo'r. 27 millionga baho. Bolasi xonajinmi? Bolasi xonajin. Zo'r. Barakasini beraversin. Qancha bo'ldi do'stim? 19 millionga baho bo'libdi do'stlar. 19 million. Xonajinimiz. Zo'r. Novvozchamiz 12 millionga baho bo'ldi. Novvozchamiz. Qancha bo'ldi aka? 10 million 700 ming. Zo'r. 10 million 700 mingga xonazinchamiz. Bo'ylari bir metr bor, 1 metrdancha baland. 24,5 ming olinibdi do'stlar. Novvosimiz 24,5 million. 16,5 millionga baho bo'libdi do'stlar. Xonajinimiz 16,5 million. Zo'r. Barakasini beraversin. Qancha bo'ldi polvon? Qancha bo'ldi? 87 bo'ldi to. Qancha bo'ldi aka? 87. Ha, 87 mi? 8 million 700 ming. Zo'r olib qo'yibsan. Barakasini bersin. 8 million 700 ming. Qo'najin. Bo'ylari 1 metr bor. Qancha bo'ldi Navoz? 26 million 400 ming. Zo'r. Tog'a qancha bo'ldi? 8 million. Zo'r olib qo'yibsiz. Voy. 8 million bo'lsa zo'r. Qo'najinchamiz. O'la 1 metr bor. Qo'najin qancha bo'ldi tog'a? 14 zo'r olib qo'yibsiz tog'a. 14 millionga zo'r. Bo'la 1.10 bor. Qancha bo'pti? 24,5 zo'r. Bolasimi, uvasmi? 24,5 million. Bolasi qo'najin ekan. Zo'r. Yana bola 23 bo'ldimi? Zo'r. Barakasini beraversin. 23 million. Bolasi qo'najin. 23. Qancha bo'ldi ocha aka? Novvozimiz 16 million 700 mingga baho bo'ldi. Bo'ylari 1 metrdan baland. Qancha bo'ldi aka Novvoz? 14 zo'r olib qo'yibsiz aka. 14 million bo'lsa. Zo'r. 10,5 million ekan. Qo'nashinimiz вообще zo'r. Bo'ylari 1.10 bor. Zo'r. Oho, muvozib. Qancha bo'ldi ekan? 64 million mana tarozga bo'ldi. Zo'r. Ularga berildi 64 mingdan. 560 kilo, 64 mingdan. Zo'r aka, barakasini beraversin. Qancha bo'ldi aka? Nech pul bo'ldi bu? 18,2. 18 million 200 ming. Novvosimiz zo'r. 65 mingdan kiloga bo'ladi bu, to'rttasi. 560 kilo. Qancha bo'ldi tog'a? 20,5. 20,5 millionga baho bo'pti. Nech pul bo'ldi aka Novvoz? 19. Zo'r aka, 19 millionga Novvozimiz do'stlar. Nech pul bo'ldi aka? Qancha bo'ldi? 22,5. Zo'r. Bo'g'oz qisir molimiz 22,5 million mana. Qancha bo'ldi aka? 13,5. Zo'r olib qo'yibsiz aka, 13,5 millionga. 13,5 million. 16 million. Qisir-a bu? Zo'r. Qisir molimiz. Nech pul bo'ldi ikkovi? 10,5 dan zo'r olib qo'yibsiz. 10,5 dan xonajinchalarimiz. 12 milliondan bo'pti xonajinchamiz. Zo'r. Bo'ylari 1.10 bor. Nech pul bo'ldi aka? 9,5 million. Zo'r bo'pti. 9,5 million. Qancha bo'ldi aka? 18 million. Zo'r bo'pti aka. Novvosimiz 18 millionga. Qancha bo'pti bu? 11 million. Zo'r, xonazinchamiz 11 millionga. 1.10 dan baland bo'yi. 42 million jupiga, zo'r. 42 million bo'pti jupiga. Zo'r. Bular bir 1.20 plyus bor. Mana bozorimiz ham tugab qoldi, xudo xolasa, qaytyapti. Nechi pul bo'ldi aka? 28 dan qaytdi deyishyapti. 28 dan qaytdi deyishyapti. 28 Shashlik yo'q, yo'q, olib berib qo'yamiz. Qancha bo'pti? 17 4. 17 million 400 ming. Zo'r olib qo'yibsiz. Shu Nexia. Otabek o'zi yaxshimi? 11,5 zo'r. 11,5 million. Ha. Ko'ring, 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 ko'ring. 114. Mana beri. 114 kilo. 22 million 300 mingga baho bo'ldi do'stlar. 22 million 300 ming. Zo'r. Qo'nachilar qancha bo'ldi ikkalasi? 30 million ikkalasi. Bittasi bu, ikkinchisi bu. Biri 21 bo'ylari. 30 millionga zo'r baho bo'libdi. 15 milliondan. 27 millionga olinibdi do'stlar. Zo'r. Nodirjon do'stimiz olibdi 27 millionga. Barakasini beraversin. Hoji aka? 15 millionga. 15 million zo'r olib qo'yibsiz aka. 15 millionga. Qancha bo'ldi polvon? Ha. 14? 11 million. Buchi aka. 10 dan qaytdi. 10 milliondan qaytibdi aka. Qancha bo'ldi aka? Nima? Saytimiz raqamsiz. Bozorda nima gap? Qaysi nech pul bo'ldi bu? 11 million 400 mingga sotildi mana. 11 million 400 mingga sotilibdi. Bering, mana shuni oldim. 11 million 400 ming. 11 million 400 mingga juda juda zo'r bo'pti aka. Barakasini beraversin. Bo'ylari 1.10 bor. Qancha bo'ldi do'stim bu? 31 million. 31 million zo'r, barakasini beraversin. 31 millionga. 15 millionga olinibdi novoschamiz do'stlar. Bir zo'r olib qo'yibsiz do'stim, 34 million. Bolasi qo'najin. 34 million. 34 million. Zo'r aka, barakasini beraversin. Qancha bo'ldi do'stim? Qancha? 21 million 300 mingga novosimiz do'stlar. Zo'r. 21 million 300 ming. Yana bola necha pul bo'pti uka? Yana bola qancha bo'ldi do'stim? Qancha bo'ldi? 27 million. Mazasi yaxshimi? 27 million. Bolasi xonajin. Qancha bo'ldi do'stim? 10,5? Zo'r. 10,5 millionga xonajinchamiz. Bo'ylari 1 metr bor, pashli. Necha pul bo'ldi aka? Qancha bo'ldi? 17 milliondan qaytdi. Bu-chi bu? Bu 18 dan qaytibdi. 33 million ikkalasi. Zo'r. Barakasini beraversin. 33 millionga ikkita novvosimiz mana. Zo'r. Bu necha pul bo'ldi? Yana bola. Sotishmayapti yana bolani. 170. 470. 473. Zo'r. Bo'ldi.